ustasi Abduvali Rajabov. Assalomu alaykum Abduvali. Assalomu alaykum Jonshtaka. Yaxshimisiz? Yangi yillar bilan. Rahmat. Sizni ham yangi yillaringiz bilan. Rahmat. Fursatdan foydalanib yurtdoshlarimizni yangi yil bilan tabriklab qolamiz. Sog' bo'lsin. Juda yaxshi. Va bugungi Abduvali Rajabovga qarshi Kolizeyda, musiqiy Kolizeyda qarshi kurash olib boruvchi yosh bo'lishiga qaramasdan hali unvonlari yo'q, lekin bu vaqtinchalik. Chunki ketishlari yaxshi. Ijodlar juda yaxshi. Oti o'g'il, xullas. Ot izini toy bosar degan maqol menimcha mana shu ijodkorga qarata bemalol ishlatilishi mumkin. Bugungi mehmonlarimizdan navbatdagisi, ishtirokchimizdan ikkinchisi bu estrada xonandasi Sanjar Xalikov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sanjar, yaxshimisiz? Rahmat. Sizni ham kirib kelgan yangi yillar bilan. Sizlarni ham hammalarni kirib kelgan yangi yillar bilan tabriklaymiz. Bir savol hammani qiziqtiradi. Xo'p. Rashid akaga ham bu savol juda ham medalariga tegan adajoningizga Rashid Xalikov. O'zbekiston Respublikasiga xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xalikov. Sizni qo'shig'ingizda o'zingizning ovozingizmi yoki har xil fikrlar yuradi, adasi kuylab beradi o'rniga? O'zimizni. Mana gapirsam bir zum bo'ladi-yu. Tabiatan ovoz ham, ovoz tembri ham bir xil. Endi ota o'g'il, bejinan gen, genlar. Abdumalik qalaysiz? Rahmat. Zerikmadingizmi? Xullas, birinchi bosqichni boshlaymiz azizlar. Birinchi bosqich o'sha 4 ta guruhga ajratilgan musiqalar. Har bir guruhni men aytib o'tdim va hozir birinchi bosqichga ketdik. Birinchi bosqich. Xullas, ushbu bosqichda 4 ta guruh qo'shiladi. 90-yillar hitlari endi o'z-o'zidan ma'lum. 90-yillarda hit bo'lgan 4 ta qo'shiq bor. Keyingisi o muhabbat. Ya'ni muhabbat his tuyg'usi o'zgacha bir talqinda yangragan qo'shiq. 13-yillar shular. Farqi yo'q. Hitlar. Darvoqa bu musiqiy Kolizeyda nafaqat o'zbek estradasiga mansub qo'shiqlar, balki jahon estradasi, Rossiya estradasi aralash. Unda zo'r. Zo'rat. 3-chi guruh qo'shiqlar bu tabiat kuylaganda. Bu degani qo'shiqda tabiatda kuzatadigan bu hodisalar yoki masalan quyosh nurlari degan joylar yoki shamol. Xullas 3-chisi, 4-chisi bu hit. Ya'ni hit qo'shiqlardan tashkil topgan guruh. Tushunarli. Qaysi yilda yaratilgandan qat'iy nazar qo'shiq. Tushunarlimi? Hit qo'shiq. Endi keling boshida kelishib olamiz. Birinchi boshlash guruhni, qaysi guruhni tanlash huquqi kimda bo'ladi? Abduvalidami yoki Sanjardami? O'zaro kelishib olinglar. Yosh kattadan boshlash. Farqi yo'q. Zamonga qarab ish qo'yamiz, yoshlar mana tushamiz. Bo'ldi, bo'lmasa tanlash huquqi Sanjarda. Sanjar, qaysi guruh qo'shiqlarini tanlaymiz? 90-yil tanlay qolaylik. 90-yillar hitlari, marhamat. 90-yillar hitlari. Xo'p. 90-yillar hitlaridan birinchi musiqani tinglaymiz. Darvoqa. Abduvali jim turadi. Bu menga emas. Sizga emas. Bu vazifa faqat Sanjarga. Tushunarlimi? To'g'ri javob uchun 10 ball. Boshladik. Aziz yurtim. Shunaqa deb o'ylaysiz? Shunaqa shu. Ya qo'y. Ha endi buni tanimasangiz bo'lmasin. Xo'p, Sanjarga birinchi 10 ballni taqdim etdik. Sol boshlar bilan ko'rdim o'shani. Boshlar ko'rdim. Darvoqa, ushbu qo'shilga videoklip ham suratga tushirilgan. Adashmasam, videoklipda o'zingiz bosh rollardan birini ijro etgansiz. 2-ta videoklip bo'lgan. Ha, 3-ta. 2-ta. Ha, 2-ta. Bo'lgan 2-ta videoklip. Birinchisida siz yo'qsiz. Birinchisida men borman. Ikkinchisida. Eski payt, ikkinchisida ham men borman. Yo'q, ikkala odammi? Bu yer rejissyor ham ikkitasi bir xil. Mavzusi ham bir xil. Ha, tushunarli. Juda yaxshi. Ey aziz yurtim, haqiqatan ham endi yana qaysi guruh tanlaymiz? 90-yillar hitlari, o muhabbat tabiat kuylaganda hit. Qaysi bir? Hit bo'lmasa, hit deb nomlangan guruhni tanladik. Hit. Ketdi, birinchi. Она вернется, она вернется, она да та ра да да та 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 та. Я понял, ма. Эмбэнд группы, да? Она вернется, да, у нас.
ikkinchi 10 balni qo'lga kiritdi. Abduvali bekor tanlash huquqini Sanjarga berdingiz. Bekor keldim. Xo'p. Shu guruhda qolamizmi yoki boshqa guruhni tanlaymiz? Ya, qolamiz endi. Yana hitmi? Yaxshi ketyapti-ku. Hit qilamizmi? Hitmi? Hit mayli, hit. Keyingi musiqani tinglaymiz hitdan. Marhamat. Bo'ldi, yetadi. Nima deb o'ylaysiz Sanjar? Yaxshi. Darvoqa har biringizda bittadan imkoniyat bor, tinglovchilarni yordamiga murojaat qilish. Tinglovchilar qo'ng'iroq qilishadi, sizga yordam berishadi, balki to'g'ri javob aytishar, balki noto'g'ri. Shunasini ishlatmay turinglar, men приблизительно bilaman qaysi ashular. Qaysi ashular? Tilim uchun turibdi-ku deydi-ku. Shunaqami qo'shiqni nomi? Tilim uchun turibdi degan qo'shiq. Yo'q, mendim, tilim uchun turibdi. Ha-ha. Chada bilolmayman-ku. Bilolmayman. Shaharmi? Shahar qilaydim. Shahar. Endi bu qo'shimcha savol, sizga bu ball kiritmaydi. Hozir tanlash huquqi sizga o'tdi. Abduvali, sizni variantingiz nima bo'lishi mumkin? Qaysi qo'shiq bo'lishi mumkin? Bu qo'shiqmi? Ha, bu qo'shiq. Ozodbek Nazarbekov qo'shig'i. Qaysi qo'shig'i? Na-na-na-na-na. Yana sog'indim yana. Mana o'sha bo'lsa kerak. Yo, boshqa shularmi? Ozodbek Nazarbekov. Qani qichalik? Bunaqa hit bo'lmagan lekin. Birorta ham efir bu qo'shiq qiz o'tmasin. Men bilaman boshlanib. Ozodbek Nazarbekov qo'shig'i-ku. Ha? Qaysi qo'shig'i? Yo'q. Chalayman aytib beraman, qaysi qo'shig'i. Bu qo'shimcha savol, xohlasangiz javob. Ya, chal, yaxshi boshlang. Nimasini chaling, men o'zimni chaling. Proigrish bu. Bu proigrish, ha? Anaqa nishansi bo'lmaydimi? Prepare chal bering. Uchrashuvga chiqqanmiz, sech. Uchrashuvga? Ha, chiqqanman. Kelin bola bilan uchrashuv. Ya, sog'indim yana degan. Yo, yo. Ha. Uchrashuvga chiqqaningizda qaysi biringiz kech qolgansiz? Sizmi yoki kelin bola? Kutaman degan. A, yaxshi. Kutaman. Endi nima bilamadim boshqa? Bo'ldi. Tanlash huquqi Abduvaliga o'tdi. Va Abduvali. Labbay. Qaysi guruh qo'shiqlarini tinglaysiz? Tanlaysiz. 90-yillar va muhabbat tabiat kuylaganda hit. Hit bu 3-chi qo'shiq edi. Umuman 5 ta. Men topishim kerakmi hozir? Ha, hit hitni tanlaymizmi? Ha, hit. Hit. Marhamat. Yetadi. Bu mana shulamasmi? Boshidan. Ha, chinnuligu. Ay, yasha. Yasha. Jinnular yaqin, mana o'zim ham ularga o'xshashim kerak. Garmoya bir. Kimni qo'shig'ini bilasizmi? Jinnuli. Foroz Zakirov. Juda yaxshi. Bu 4-chi qo'shiq edi, Yalan sanli. Xo'p. Va so'nggi 5-chi qo'shiq yangraydi. Faqat siz tanlagan guruhda Abduvali qaysi guruh qo'shiqlarini tanlaysiz? 90-yillar hitlari O muhabbat tabiat kuylaganda hit. Tabiat kuylaganda. Tabiat kuylaganda. Yo'ldan yo'ldan, har bir yo'ldan. Tabiat kuylaganda. Tinglaymiz. Yong'inlar, yong'inlar. Ay, yaxshi. Masha, fursatdan foydalanib, masalan, rost eshitardim men yoshligimda-chi. Yo'q, rost eshitardim, yaxshi yoqardi. Abduvali, mana ko'rdingizmi? O'sha qo'shiq eshitib yurgan bolalar bugun estradani zabt etishmoqda. Nima demoqsiz? Bu sizga belgi. Yana shunaqa qo'shiqlar yaratish kerak. Yo, boydan bir oshqotdi bo'lishiga qaramasdan, bir manifestga chiqib qo'ymoqchi. Ikkalamiz pensiyaga chiqdik. Shunaqa qo'shiqlar yaratilishi kerak. Abduvali Rajabovga yana 10 ball taqdim etildi. Umumiy tarzda birinchi bosqichda 5 ta musiqa tinglandi. Bittasiga umuman hech kim javob bera olmadi. Endi Abduvali tamam deb aniqladilar, lekin afsuski bu hech kimga ball keltirmadi. Birinchi bosqich nihoyasiga yetdi va birinchi bosqich natijalariga ko'ra Abduvalida 20 ball, Sanjarda ham 20 ball. Hozircha durang. Keyingi bosqich bu kim ochdi deb nomlangan. Keyingi bosqichda har bir to'g'ri javob uchun 15 balldan taqdim etiladi. Keyingi bosqichga olg'a. Demak, musiqiy kolizey. Bu bosqich kim ochdi? Men tushuntirib yuboring shuni. Men tushuntiraman. Men hozir u yoki bu qo'shiqni nima haqida ekanligi haqida ta'rif aytaman.
Bu tarifga qarab, o'zingiz qaysi qo'shiq haqida gap borayotganini chamasi o'zingiz uchun aniqlab olishingiz mumkin. Va hozir endi oxirgi to'g'ri javob Abduvali tomonidan berilganida Abduvali kimoshdini boshlaydi. Masalan, men bu qo'shiqni 7 ta notadan aniqlayman deysiz. Sanjar aytish mumkin, men esa 6 ta notadan. Siz aytishingiz mumkin, men esa 5 ta notadan. Xullas Sanjar bo'ldi, aniqlang desa, 5 ta o'sha qo'shiqni 5 ta notasi chalinadi. Shu 5 ta notaga qarab siz qaysi qo'shiqligini aniqlashingiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Nerede? 20 tane boşlap duruyor. Yok. En katta notalar sonu 7'te, en kamı 3'te. Oldu. Başka variantlar yok. Cemşit'teki bu koşullar hit koşullar mı yok ki? Ha, endi onu. Ha, endi onu. 3'te notadan topa dönüyor, kocaman var mesela. Ha. Bunu hazır kuramız. Demek birinci koşuk. Konanda bu koşukta sevgilisiyle tanışış onları kış faslede bulup otkanını esletişke hareket kılmakta. Xo'sh, Abduvali. Xonanda bu qo'shiqda sevgilisiga tanishish onlari qish faslida bo'lib o'tganini eslatishga harakat qilmoqda. Qaysi qo'shiq? Qish faslida bo'lib o'tganlarini yana bir bor takrorlayman. Nihol davlat mukofoti sovrindorlari diqqatli bo'ling. Xonanda, ya'ni bitta qo'shiqchi yoki guruh, farqi yo'q. Xo'p, tushundim. Yoki trio, yoki duet. Bu qo'shig'ida sevgilisiga, bu ayol xonanda bo'lsa, demak erkakka, agar erkak bo'lsa ayolga, sevgilisiga tanishish onlari qish faslida bo'lib o'tganini eslatishga harakat qilmoqda. Tushunarli. Xo'sh, nechta notadan aniqlaysiz bu qo'shiqni? Bu 5 tadan. 5 ta notadan. Ha, 5 ta. Xo'p, sizchi? 3 ta. 3 ta notadan. Bo'ldi, sizlar. Boshdan boshga o'rin yo'q. 7 dan boshlamoq kerak. Bu qo'shiqni 3 ta notasini tinglaymiz. Marhamat. Agar shu bo'lsa. Yo'q, og'ildingiz lekin. Yo'q, og'ildingiz lekin. Xo'sh, yana bir bor tinglaymiz. 3 ta notasi. Yo'q, og'ildingiz mana shunaqa qiz bilmaymi? Zo'r. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi qo'shiq? Mancha mana shu notani bor, aniga o'xshatdim. Plus B, gol, plusiga o'xshatdim. 4-4-4-tinchisi ham qo'shib beraman. Yo'q, 4-tinchisi qo'shib beraman. Ya biz bilmadik-ku bitta notani. Tinglovchini yordami bor sizda, tinglovchilar yordami xohlasangiz foydalaning, bu yagona sizni imkoniyatingiz. Unda imkoniyat sizda ham bor abi, darvoqa. 20 ball. Tamam, javobingiz 3 2 1 javob. Tinglovchilarni yordamida 140 10 10 371 Toshkent shahrining kodi va Sanjar Xalikovga yordam bering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tanishamiz. Ilhom, sizga yaxshimisiz? Ha, rahmat. Yangi yillar muborak bo'lsin. Ilhom, Ilhom, siz musiqiy kolizeyda ishtirok etmoqdasiz. Sanjar Xalikovga sizni yordamingiz juda zarur. Tingladingizmi hozir 3 ta notani? Xo'p, sizni nazaringizda kimning qaysi qo'shig'i bu? Men Sanjar akaga yordamlar otganimdan xursandman bu. Men ham juda xursandman. O'zidan ma'lumki, tinglamiz deyapti. Bu sizning variantingiz, bu sizning variantingiz. Lekin bu variantga qo'shiladimi Sanjar yoki yo'qmi, buni bilmadim. Aka, qo'shiling, aka, bunday imkoniyat yo'q. Ilhom, rahmat sizga, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p, tinglovchini yordamini qabul qilasizmi, yo'qmi? Yana bitta shu 3 ta notadan bosib. 3 ta nota. Na, o'sha. O'sha qo'shiqni o'ylaysizmi? Tinglamas seni, qish tonglari. Kim mashhurlasa bu? Tohir Sodiqov. Tohir Sodiqov bolalar guruhi. Tinglaymiz. Ana. Qo'yib, tinglovchiga qo'yildi. Qo'yildi, topishdi. Ana. O'zi men prezidentni bildim shuning rozi gap sas pomid otdim. Birinchi o'ndir, nima qilib qo'ying? Sas pomid. Ha, tushunardim. Xo'p, mana endi tanlash huquqi, ya'ni savdoni boshlash huquqi Sanjarga o'tdi va lekin Sanjar 15 ballni qo'lga kiritdi. Kim ochdi? Savdosi davom etmoqda, musiqa kelyapti. Keyingi qo'shiqni tinglaymiz tarifini. Yaxshilab eshiting. Bu qo'shiqda 24 soatning ajralmas qismi haqida kuylangan. Ayniqsa uning juda ham shirinligi haqida. Bu qo'shiqda 24 soatning ajralmas qismi haqida kuylangan. Ayniqsa ushbu
qismning juda shirinligi haqida. Nechta notadan aytingmi? Nechta nota? 7 tadan olaman. 7 ta notadan aniqlaydi Sanjar. Abdulla sizchi? Men 5 tadan. 5 ta notadan. Xo'p, 6 ta bo'ldi, ketdi. Sizchi? 4 ta qilaylik. 4 ta notadan aniqlaydilar. Sizchi? Ha, bu hozir yana Sanjar 7 dedi, siz 5 dediniz. Endi bular 4 ta deyapti. Auksion yo'qmi? Bular 4 ta. Yo'q, siz 4 ta deyapsiz. Endi yo'q, 3 ta deyolasiz yoki Sanjarga bemalol aniqla deyishingizmi? Bo'ldi, men 5 ta o'zlayman. Sanjar aniqlaydi 4 ta notadan. Kaniza emasmi? Bu sizning javobingizmi? Yo'q. Yana tekshiring. Yana bitta. Ana sizga. Yana shuni o'talay. Xo'p, 24 soatning ajralmas qismi haqida kuylangan ushbu qo'shiqda, ayniqsa uning juda ham shirinligi haqida. Juda ham shirinligi haqida? 24 soatning ajralmas qismi juda shirin. 7 dan 9 gachami shular bor? Bilmadim, endi kimga qanday qaysi vaqt kim uchun shirin? 12 dan. Kaniza, deb o'ylayapsiz. Shunaqa deb o'ylamayman men uchun, lekin unaqa emas. Chunki esladim, shirin bir bora ashlaytgandir, lekin u soat faqat yo'q edi. Xo'p. Javobingiz? Javobimmi? Cho'zibordim, hozir o'ylab ko'rganingizcha. Nima deb o'ylaysiz, aka? 3, 2, 1. Sanjar javobingiz, afsuski kuta olmadim. Kuta olmaysiz, men bera olmayman. Javob bera olmaysiz. Qo'limdan kelmas ekan. Endi kim osh savdosini boshlash huquqi Abdulla Rajabovga o'tdi. Shuni bilaylik, kimligini. Abdulla qaysi qo'shiqni o'ylaysiz? Men bu qo'shiqni 5 ta chalib berishmaydimi menga? Qani 5 ta chalib beringchi. Men sizga bal keltirmaydi. 7 ta chalib. Eshitilmadi, ozgina gapirdim. 5 ta. 5 ta. Yo'q, u. Qani. 5 ta, 7 ta qilaylik. 2 ta nota qilaylik. 6 ta qildingiz. Xo'p, 24 soatning ajralmas qismi. Shahzoda emas. 24 soat. Hozir to'xtang. 24 soat bu bir kun degan, to'g'rimi? Men topsam menga bal qo'shiladi. Yo'q, qo'shilmaydi. Bir kun degan. Ha. Kunning nechta qismi bor? Qanaqa qismlari bor? Kunni Qismlar bor kechasi. Kunni birinchi qismi, ikkinchi qismi? Xo'p, nomi nima bu? Tong. Xo'p, kecha, kecha. Shahzoda. Kechalar yoqimli. Kechalar yoqimli. Yasha. Nimaligini bilmadim, deymi? Ana yashang. Xo'p, afsuski bu musiqa hech kimga bal qo'shmaydi, hech kimga bal bermaydi. Sadom tanlash huquqi Abdulla Rajabovga o'tdi va Abdulla Rajabovga keyingi qo'shiqni ta'rifini aytib o'tamiz. Keyingi qo'shig'ining ta'rifi. Xonanda. Bu qo'shiqda sevish qanchalik zo'r ekanligi haqida. Ya'ni xonanda bu qo'shiqda sevish qanchalik zo'r ekanligini kuylab o'tgan. Nechta notadan topasiz? Buni men 6 tadan topaman. 6 ta notadan. Sizchi? Sanjar. O'zlar topsinlar. O'zlar topsinlar. Xo'p. Eslatib o'taman. Faqat o'zbek xonandalarining qo'shiqlari bu yerda berkitilmagan. Mayli, 5 ta qilaylik. Bo'ldi siz. 5 ta qilib ko'ring. Bo'ldi, 6 ta dedingiz. Bo'ldi. Xo'p, Abdulla uchun ushbu qo'shiqni 6 ta notasi yangraydi. Marhamat. Ana sizga 6 ta nota. Yana bir marta iltimos. Yana bir talablaringiz bor. Xonanda sevish qanchalik zo'r ekanligi haqida bu qo'shiqni kuylab o'tgan. Indiska ashular emasmi? Bilmadim, zarur berish. Men sizdan so'rayapman buni. Yo'q, shunaqa bo'lishi mumkin dedim. Sevish qanchalik zo'r? Da. Xo'sh. Tinglovchilarning yordami bor lekin sizda. Manda bor-a? Bor sizda. Bitta o'sha iltimos. Xo'p, bo'ladi. Abdulla Rajabovga yordam bermoqchi bo'lgan hurmatli tinglovchilar, sizda bunday imkoniyat bor. 140-10 raqamini tering, biz bilan bog'laning, Abdulla Rajabovga yordam bering. Assalomu alaykum demoqchi edim, lekin aloqa uzildi. Keyingi qo'ng'iroq. Alo, assalomu alaykum.
Yana alıp bozuldu. Ben yoldan bir konu verdim. Yok, abla şey yaptı bu yoldu. Yaşıl çırak tınma yaptı. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam, tanışamız. Toshkent shahridan Dilmurodjon, siz musiqiy kolizeyda yordamchi sifatida ishtirok etmoqdasiz. Bu safar Abdulla Rajabovga yordam kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Bayramingiz bilan yordam beryapsizmi bizga? Sevgi bu jannat deb o'ylayapsiz. Bu sizning variantingiz. Bu meni variantim. Xo'p bo'ladi. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Qo'ng'iroq uchun tashakkur. Tinglovchilarni yordami? Yordam, yordam. Lekin menimcha adashtirlar u, ha? Bilmadim. Men bilmadim. Sal-pal bosh sharoitda va shular. Xo'sh, balki sevgi bu jannat degan qo'shiqni aytayaptilar. Balki shudir, balki yo'q. Nima deb o'ylaysiz? Sizning javobingiz Abdulla 3, 2, 1. Yo'q, to'g'risi umuman kelmayapti. Xo'p. Rossiya estradasi. O'zbek emas bu. Rossiya estradasi. Mana sizga yordam. Mana hayolimga faqat nima yosh bola bilan yo'ldi la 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 la. Xo'p, Sanjar sizchi nima? Dima Bilan-da bu. Dima Bilan bu ismi. Xo'p. Yoki Dima Bilan yoki Sergey Lazarev. Xo'p. Uyamas ekan. Yo'q, kimligini tushunmayman lekin. Я люблю тебя. Это здорово. Это здорово. Yo, hozir lekin tempda chalinmadi shekilli. Yo, tempda chalindi. Это здорово. Это мире на нам без вести. На фронтах той войны. Нам видимой. На далёкости с бесполезностью. Николай Носков. Afsuski, yana kim oshtirdosini tanlash huquqi yo boshlash huquqi Sanjarga o'tdi. 4-chi musiqani tinglaymiz. Oxirgidan bitta avvalgi musiqa, yaxshilab. Qiyin-da, qiyin. Sizlarga osonlik. Ana endi. Bu ta'rifni tinglang. Xonanda bu qo'shiqda hamma narsa o'z o'rnida va o'z vaqtida bo'lsagina yaxshi bo'lishini tasvirlab o'tgan. O'xshatmalar yordamida. Hamma narsa o'z o'rnida va o'z vaqtida bo'lishi juda yaxshi ekanligini o'xshatmalar yordamida tasvirlab o'tgan. Nasi yaxshi. Qaysi qo'shiq? Kimning qo'shig'i? Nechta nota? 7-ta. 7-ta nota. Abdulla, sizniki? 6-ta. 6-ta. 5-ta. 5-ta nota. Abdulla. 4-ta. 4-ta nota. Xo'sh, ishtami yo'q, Abdulla. Ishtu deyman, yana ishtu nota bo'lsin lozim. Xo'sh. Hozircha 4 ta Abdulla. Hozir bizani aytamiz bir xil, lekin. Yo'q, hozircha siz oldindasiz, Sanjar. Mayli, sizdan ketaman. Sanjar Rashidovich, yaxshi. Bo'pti, Abdullaga 4 ta notasini chal beramiz. Qani, qani. Sovog'ini chaylar, menga faqat kim chal bo'lsin. Xo'sh. Yana bir marta. Anaqa o'xshaydi anu. Nima go'dnya shunga o'xshaydi. To'xtab turingiz. Bular Abdulla. Hammasi yaxshi bo'ldi. To'xta nota. Yaxshilab qarang. Xonanda bu qo'shiqda hamma narsa o'z o'rnida va o'z vaqtida bo'lsagina yaxshi bo'lishini tasvirlab o'tgan o'xshatmalar yordamida. Afsuski sizda ham tinglovchilar yordami yo'q. Sanjar topolmadim. O'sha ashulachini topdingiz lekin siz. Xo'sh. Men yordam berishim mumkin. Ha, yordam berasizmi? Bugungi kunda bu xonanda juda ham ommalashgan xonandalardan, xalqimizning eng sevimli ijodkorlaridan biri. Endi siz endi Rahmatjon bilan ko'z urishtirmaylasiz. Etket etormasam. Ko'z urishtirsam aka, sotib Sanjar. Aksi xonanda mana. Xalqimiz arlog'ida juda ko'p xonanda. Bizni chaqirib iltimos, ya bitta yordamingiz bo'lsin shu. Xo'p bo'ladi. Ana sizga. Tempini sanab. Tempi shumi? Yo'q, tempo xuddi shu. Tempi mashi. Tempo xuddi shu. Yangi qo'shiq yaratilmoqda. Boshi to'g'ri keldi u yo'q. Bosh to'g'ri keldi, to'rtta nota. Yomon yo'q, to'yi to'qolim. Xo'p, bugungi kunda xalqimiz ardog'idagi eng sevimli san'atkorlardan kimni bilasiz? Siz, Abdulla.
eng sevimli san'atkorlar ham xalqimiz tomonidan. Sevimli? Mana Rashid Xalikov masalan, Yulduz Usmonova, Ozodbek Nazarbekov, G'ulomjon Yoqubov, Gulsanam Mamazoitova, Abdulla Rajabov. Endi shularning ichida bordi. Ha, hozir sanab o'tdim. Shularning orasida bittasi. Boya otini aytdingiz o'zingiz, Abdulla. Xo'sh, boya otini aytdim. Mana otlarini aytdingiz. Topdingiz ashularini ham. Ha. Ozodbek Nazarbekov. Xo'p, qaysi qo'shiqlari? Ozodbek Nazarbekov. Mana yordam yaxshi bo'lishini. Aha, o'xshatmalar yordamida hamma narsa o'z o'rnida va o'z vaqtida bo'lishi kerak. Melodiyani aytish kerak, 1-2 marta keladi ashula. Ha, shunaqa aytishga vaqt bormi? O'zingiz qaqa Sanjar bilan gaplashib turing. Fatmaislov. Abdulla. Vaqt 3 2 1. Javobingiz. Ozodbek Nazarbekovning qo'shiqlarini bir eslab o'ting. Xo'sh. Juda shlager qo'shu. Shlager. Shlager. Hostopamizni uyalib qolamiz, to'g'rimi? Sletasi vay bo'ladi hozir. Afsuski. Sezib turibman. Afsuski. Boshladik, chaling. Chalingchi. Ay, tur. Gul, uzilsa go'zalmas. Tog'ida tursa go'zal. Yor, nima edi u yog'i? Yorini yonida bo'lsagina go'zal, xullas. Tushundingiz-a? Mana shunaqa gaplar. Afsuski, kimosh savdosini yana Sanjar boshlaydi va bu kimosh savdosining ushbu bosqichining so'nggi musiqasi. Xo'p, sho'x tarona bizim sho'x. Xo'p bo'ladi. Ustiga anaqa urib beryapsiz-ku, bundoq qilib. Xo'p bo'ladi. Xonanda bu qo'shig'ida bu jonsiz narsa, jonli narsa jonsizlantirilgandan keyin bu narsaga juda achinib bu qo'shiqni yaratgan. Eh odamzod, nahotki shunchalar bag'ring tosh seni, nahotki bunga rahming kelmaydi. Rossiya estradasi, xonandasi kuylagan. Nahotki odamzod rahming kelmaydi, o'zingni bayramlaringni shu narsani nobud qilib o'tkazasan degan mavzudagi qo'shiq bo'ldi. Qayerdan topdingiz bu haqiqatni? Xo'p. Nechta nota? Nechta nota, Sanjar? 7-ta. 7-ta nota. 5-ta. 5-ta nota, xo'p. 5-ti kammi? Ostiq turing, 5-ta qilaman. 5-ta. Sanjar? 4-ta qilaman. 4-ta nota. Abdulla. Sanjar top. Sanjar, 4-ta notasini tinglaymiz. Ketdi. Yo, bu shuni edi. Bu yana shunaqa. Ey, o'zida. Ana. 4-tinchisi ham shunaqa. Tempo bilan. Tempo bilan. O'zi. Xo'sh. Ko'rmayman qaysi notaligini. Так, aha. И мия. Ми. O'zlarining tillarida kech. Yo'q, hushtaksiz. Rahmatjon rosa yordam bermoqchilar, lekin men yo'q qo'ymayapman. Xo'p. Biz boydanmi yordam? 4-ta nota. Rossiya estradasi xonandasi juda mashhur bo'lgan, ayniqsa 90-yillarda. Eh, odamlar, o'z bayramlaringizni bu narsalarni nobud qilib o'tkazasizlar, yasatasizlar, rahmingiz ham kelmaydi. O'zbekchasiga o'xshab ketdi. Grigoriy Leps emasmi? Grigoriy Lepsni bo'ylaysiz? Yo'q, unaqa deb o'ylamadim. Shunaqa deb fikrlayapman hozir. Variant qilib o'zim. Ikki ovoz berdi, chiqib ketdi. Grigoriy Leps deb o'ylayapman. Undan keyin Kabzon deb o'ylayapman. Kabzon. Kabzon ham emas ekan. Yo'q. Yo'q, fikrim bo'yicha Kabzon. Rahmat, rosa rahmat eshityapsiz hozir. Rahmatjonga qarab turamiz. Filip Kirkorovmikin? Filip Kirkorov deb o'ylaysiz, qaysi qo'shig'i? Emas-da, Snake emas-da. Snake. Sizni variantingiz bu. Snake variant sizniki. Demak, Filip Kirkorov, to'g'rimi? Unaqa emas, shu o'xshamaydi Snake-ga. Snake-da unaqa sitgan narsa yo'q. Melodiyasi qanaqa edi Snake? Ha? U Snake melodiyasi qanaqa edi? Snake mi? Yo, Snake emas, 100% Snake emas. Xo'p. Yo, Snake bo'lmasin. Yo'q. Etib qo'yib otdi-ra. Masaga gipnoz qilaman. Rahmatjon aytibdi. Ya, ana filaku do'st. Xo'sh, javobingiz, Sanjar. 90-yillarda do'st, to'g'rimi? O'ris.
Rus emas, Rossiya estradasi. Rossiya estradasi. Men ruslar, rus estradasi. Rossiya estradasi. Xo'p. Rossiya estradasi. U san'atkor haligacha bormi? Bor. Bor, bor. Haligacha ishlar hitmi? Bilasizmi, qaysi nuqtadan qarashimizga bog'liq. Lekin bugungi kunda ja unchalik zo'r emas, oldingidek emas. Gastrolliga mablag' qanaqa? Shunday ketaveradi. Javobingiz? Javobim. Hozir yo'q, u erkak kishimi, ayol kishimi? Erkak xonanda. 3 2 1 Sanjar. Bilmas ekanman, bilmas ekanman. Bilmaysiz, xo'p. Qani boshqachasiga yordam berish. Xo'p. Qish, qahraton sovuq. Sizlar qahraton sovuqda muzlaysizlar. Nahotki odamlarni sizga rahmlari kelmaydi. O'zbekchasiga Umidim Mirhamidov, o atirgullar, oppo, atirgullar degan qo'shiqni ijro etganlar. Ruschasiga yurishdi nomi? Qaysi ashulasi? Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними сделать? Вах, алиги чу, популярный. Ку мабрагна ким каприли дудук. Afsuski, afsuski. Kim ochdi? Afsuski. Kim ochdi deb nomlangan bosqich nihoyasiga yetdi. Ushbu bosqichda 15 ball Sanjarda, afsuski 0 ball Abduvalida. Rahmat. Abduval. Ikkinchi bosqichning yakuniga ko'ra 15 u 0 Sanjar oldi. Umumiy ballar esa ikkita bosqichdan umumiy ballar 20 ball Abduvalida va 35 ball Sanjarda. Va final bosqichiga sizlarni taklif etaman. Final bosqich reklamadan so'ng boshlanadi. Musiqiy Kolizey loyihasi davom etmoqda va bugungi musiqiy kolizeyimizda ikkita gladiator bor. Abduvali Rajabov, hay deb qo'ying. Ha, shu. Va Sanjar Xalikov. Hozircha ikkita bosqichda umumiy yig'ilgan to'plangan ballar. Abduvali Rajabovda 20 ball, Sanjar Xalikovda 35 ball va nihoyat final bosqichini boshlaymiz va ushbu bosqichda 3ta dona musiqa yashiringan va 3ta musiqa sizlarga taqdim etiladi. Birma ketirlikda har bir to'g'ri javob uchun 20 balldan taqdim etiladi. Endi bu safar men musiqa yoki qo'shiq nima haqida ekanligini aytib o'tmayman, faqat qaysi estradaga mansub ekanligini va taxminan nechanchi yillarda yaratilganini aytib o'taman. Boshqa ma'lumot berilmaydi. Kelishdik. Va qaysi biringiz stop deguningizcha Rahmatjon royalda bu qo'shiqni ijro etaveradi. Tushunarlimi? Kim birinchi bo'lib stop desa, birinchi bo'lib variant taqdim etish imkoniyati shu ishtirokchida bo'ladi. Lekin agarda bu ishtirokchi noto'g'ri javob bersa, javob berish huquqi uni raqibiga o'tadi va raqibi to'g'ri javob berib qolsa, unga 20 ball taqdim etiladi. Tushunarlimi? Bo'ldi, tushundik. Keyingi bosqichga olg'a. Xo'p, final bosqich. Bu qo'shiq o'zbek estradasiga mansub. O'zbek estrada ijodkori. Bu qo'shiqni taxminan yaratilgan vaqti 2000-yinchi yillar. 2000-yinchi yildan 2005-yinchi yilgacha bo'lgan vaqt oralig'i. Taxminan. Juda hit qo'shiq. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Marhamat, rahmat. Ketdik. Bo'ldi, men tushundim. Stopmi? Muhabbatimsan. Qoyil. Hoja guruhi. Izzatli Ibrohimov Hoja guruhi ijrosidagi Muhabbatimsan taronasi. Qoyil. Haqiqatan ham. Eh, Abduvali. Men sizga tikilib turdim. Tikilib turdim. Hozir mana topish kerak bo'ldi. Kim stop desa, shu odam hozir aniqlanishi kerak. Xullas, bu boshqatdan 20 ball taqdim etildi. Minutingizni kutdim deyman. Yo'q, deb shuni so'rab keldim, shundan keyin tushundim. 20 ball, birinchi 20 ball taqdim etildi Sanjarga. Agar Abduvali, hozir o'zingizni yig'a olmasangiz, ahvolingizga Bangladeshning maymunlari yig'lashga tayyorligini ko'rsatmoqda. Keyingi qo'shiq
Keyingi qo'shiq o'zbek estrada ijodkori bu qo'shiqni kuylab o'tganlar. Bu qo'shiqni yaratilgan vaqt oralig'i 2010-yildan 2015-yilgacha bo'lgan vaqt oralig'i. Deyarli hozirgi juda tanish. Juda ham yulduz san'atkor. Jamshidaga boyagi muhabbatimizdan qo'shiqni 2000-yildan keyin chiqqan deysiz. Ya, ha? Bu 2000-yildan oldin chiqqan qo'shiq. Yo'q, ma'lumot adashdim. Adashtiryapsiz-da. Rostdanmi? Ijod qachon boshlangan sizda? Menda 2001, 2002. 2001, 2002, o'sha 2001. Bu qo'shiq 2000-yilda yaratilgan. Izzatilli Ibrohimovga qo'ng'iroq qilamizmi shu joyda hozir? Men bu sizni gapingizni to'g'ri aytmoqchiman. Tarona shou bo'lgan 2000-yilda boshini premyer bo'lib chiqqan muhabbat misol. 2000-yil. 2000-yil. Izzatilli Ibrohimov bilan efirdan avval bog'langan. Men oldinroq chiqqan deb o'ylabman, to'g'ri. 2000-yilda yaratilgan bu qo'shiq. Xo'p, bu qo'shiq 2010-yildan 2015-yil vaqt oralig'ida yaratilgan hit tarona. Bugungi kunda ham bu qo'shiq o'z aktualligini yo'qotmagan estrada yulduzi. Bugungi kunda ham, o'sha paytda ham. Tinglaymiz qo'shiqni. Marhamat. Men topdim. Stop. Shohruxxon. Xo'sh. Ashla. Такой медленно ошлась, и на умысен дыр. И бершим он был. Сюген Исон Ингиз Борну? Угу. Уз Ингиз Мухаббат Ингиз не Исхор Халген Ингиз да кайцы сихрли, уж ты сур знает. Мен сені севамын. Еп, койел! Тунларым бидон. Койел, койел. Джуда хам тоғры. Джуда хам тоғры. Тоғры. Мен сені севамын. Мен сені севамын. Shohruxxon ijrosidagi qo'shiq edi bu. Endi hozir eng qizig'i oldinda. Uchinchi so'nggi musiqa qoldi. Bu musiqa 20 ball taqdim etadi. Yo'q, bo'l. Lekin sizga 20 ball yordam bermaydi, Abdulla. Men shunchalik topmayapman, baribir yordam bermayapti. Yo'q, hozir yordam berardi, lekin hozir foydasi yo'q. Lekin bir narsaga kelishishimiz mumkin. Xo'p. Agarda Sanjar yo'q demasa. Yo'q demayman, hech bola yo'q demayman. Hozir to'g'ri javob uchun ballmi? 20 ball emas. Mana sizda hozir 20. Bunga yo'q deyman lekin. Bunga yo'q deyman. Unaqa narsalar qilmaydi. Avvalda o'rinini bermoqchi kerak bo'lgan. Tushunarli. Bo'lmasa, so'nggi 3-chi qo'shiqni tinglaymiz. Bu qo'shiq yaratilish oralig'i xuddi shu vaqt 2000-yildan 2015-yilgacha. Hit tarona o'sha vaqtda bu qo'shiqni ijro etgan ijodkor o'zbek estrada ijodkori bugungi kunda ham juda aktual ijodkor. Bugungi kunda ham har bir kuylagan qo'shiqlari hit. Xizmat ko'rsatgan artist bo'ldi? Bilmadim. Tinglaymiz 3-chi qo'shiqni. Topdim. Ulug'bek Rahmatullayev. Qaysi qo'shig'i? Shilin obesim kelyapti. Otam sog'inar bog'lar o'tkuncha. Qoyil. Yaram ko'rin tinatadan. Eh! Sanjar, nima deysiz? 3-chi 20 ball taqdim etildi va 3-chi so'nggi. Sanjar hamma gaplar ekan. Umumiy to'plangan ballar Abduvalida 0, Sanjarda esa 5-6 qo'shiq bor-ku. 60. Bo'ldimi? Bugungi musiqiy kolizey dasturini yakuniga yetib keldik azizlar. Bu final bosqichi edi. Super final o'ynaymizmi? Super final bor, agarda siz rozi bo'lsangiz. Qanaqa bo'ladi otda? Bu mana hozir umumiy ballar 100 ball taqdim etiladi. To'g'ri javob uchun. Mana hozir nechta ball? Sizda hozir 95 ball. Abduvalida 20. Agarda hozir yetsalar, ular siz yetdingiz. Ama siz g'olibsiz. Ha. Endi super o'yinda agar bo'lsa 0-0 bo'ladi ikkovingizda. Topgan insonga 100 ball. Qanaqa bo'ladi otda? Bitta qo'shiq. Mashaq hozirdagi bo'ladi. Hozirdagi bo'ladi. Xo'sh, Sanjar. Men bilmayman. Sizga bu savol. Siz g'olibsiz. Nima deysiz? Menga bu aloqasi yo'q bu. Men nima bo'ladi agar hozir? Men agar topsangiz yutasiz. Men topsam men yutamanmi? Siz topsangiz siz yutasiz. O'ynaymiz bu. Bu savol ishonchi sizga berilmayapti, Sanjarga berilyapti. Sanjar.
Şu joyda toxtatış mümkün. Heç kim sizni ayıblamaydı, siz qalırsınız. Mən oynayırıq, oynayırıq. Oynayırıq mı? Mən. Bolmasa. Kto ne riskut, to teper şampansko deyir. Keyingi bosqıç super final. Xoş. Hazır bu qoşuq yangraydı. Men bo'ldi. Bu qo'shiq ham o'zbek estradasidan. Hozirdagi bo'ladi-da? Hozirdagi bo'ladi. Kim birinchi stop desa va to'g'ri javob bersa 100 ball shunga. Yaxshilab eshiting. Bu qo'shiqni yaratilish, yaralganlik, yaratilgan vaqt oralig'i 2005-yil bilan 2010-yillar oralig'i. Bu qo'shiqni kim ijro etganini aytib o'tmayman. Marhamat tinglaymiz. Stop. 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 Na. Samandar Hamroqulov. Samandar Hamroqulov qaysi qo'shig'i? Yana chalsa bo'ldim buni. Yo'q. Siz stop dedingiz. Stop. Samandar Hamroqulov qaysi qo'shig'i? Hozir na shunaqa o'tdim. Aha. Tango. La. Degan shular o'sha samandardagi emasmi? Xo'p, siz vaqtidan oldin stop dedingiz. Sanjar qani bir eshitsinchi davomini? Ketdi. Sanjar o'zi eshitadi faqat. Samandar deb qovunni 20 tasi chiqdingiz. Yo, men tayyorga o'xshatdim, rostda o'xshab ekan. Samandar mana shunday deb o'yladim boshida. Keyin chardingiz-ku dar shu stop dedilar-ku, o'shanda notasi shu boshchi ketdi-da o'sha. Yo, boshida o'xshaydi, o'xshaydi. O'shaning uchun ikkita nota qo'shib yubordim de sizga, Abduvali, siz eshitmadingiz. Samandar eshitding dedim. Alloh qulufa shunday xuddi shunday. O'xshaydi, o'xshaydi. 2005-yildan keyin chiqqan o'sha shular. Bu boshqacha. Adashtirdinglar. Odam azigasiga. Ayli. Xo'p. Super final davom etmoqda. To'g'ri javobni hech kim bermadi. Yana bo'ladimi? Voy, hali ko'rganmisiz? Siz hali bermadingiz to'g'ri javobni. Keyingi musiqada eshitamiz. Bu qo'shiqni yaralish tarixi. Xo'p. Estradamizning yorqin yulduzlaridan biri. Ushbu qo'shiqni yaratilish vaqti oralig'i 2013-yildan shu bugungi kunga qadar 2017-yilgacha. Eng ashulay. Hit tarona. Marhamat, tinglaymiz. Marhamat. Topdim. Bo'ldi. Tan tan tan. Tan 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 tan. Hayır. Bilmaysan. Bilmaysan. Chunki seni sevardim. Qoyildan ortiq. Qoyil, bo'ldi. Super finalda ham avvalo g'olib, g'olib, g'olib. Qoyil, qoyil. G'olib Sanjar. 100-0 deymiz mana. Mana boyaga ochkom bordi. Men o'zbekim taronasi. 0-0 boy ochkom bordi. Men taronasi ertalabdan kechgacha eshitdim, o'sha hamma narsasini. Juda yaxshi. Sanjar Xalikov, bugungi musiqiy kolizey dasturining mutlaq g'olibi, Abduvali Rajabov tayyorlanib kelish kerak edi, faqat boshqa narsaga tayyorlanib kelibdi. Ya'ni hammani bayram bilan tabriklash maqsadida. Yo, men ular sirni ochdim. Sevimli radiosini boshlovchilarini diydoriga to'yib ketish maqsadida tashrif buyurdilar. Marhamat Abduvali. Haqiqatda aytadigan vaqt mana endi keldi. O'sha endi mana Sanjarga o'xshab o'sha sahnaga kirib ketganimda shunday bir dasturda
Taşlagan Haluk menga shunaqa yon bosdilar. Shunjum bilan hozir sanlarga to'g'ri desam yon bosdim. Ey yoshlar xursand bo'lsin. To'g'risi. Ha, endi mana bugun o'sha qaytardim mashinaga. O'g'lingizga yon bosdim. Olibmiz. Qoyilman. Esimdan chiqarmayotdim. Hech qanday aql esmayman shu. Qoyilman. Xo'p, mana vaqt keldi. Tushunarli, tushunarli Abduvalla. Xo'p. Haligi nima deydi? Bahonalar zo'rli. Bahona emas, Sanjar xursand bo'lib ketdi. Qanaqa xursand? Sanjar shunda ham xursand, ko'rib turibdi. Xursand mumkin. O'ylagisi ham kelmadi-da, kichikdim. Sanjar, men sizni tabriklayman. Rahmat. Qoyim, hammaga isbotlab qo'ydingiz, musiqa borasida juda ko'p musiqalarni tinglatgansiz. Men eslab qolgan ekansiz. Endi baribir men sizning ijodingizga omad tilayman. Men Abduvalla Rajabov bugungi kunda yangi qo'shiqlar ustida ishlayapti, bilaman. Siz ham yangi qo'shiqlar ustida ishlayapsiz. Har biringizga haqiqiy hit va haqiqiy san'at asarlarini tilab qolaman va dasturimiz yakuniga yetish arafasida shuning uchun tinglovchilarga murojaatingiz, shundan keyin biz xayrlashamiz. Marhamat. O'z boshlaysizmi? Boshlayman. Avvalambor hammalarni kirib kelgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yuzingizdan hech qachon yaxshi kayfiyat ayrimasin. Mana shunaqa xursandchilikda kunlarimizni o'tkazaylik. Rahmat. Rahmat sizga, Abduvalla. Aziz do'stlar, mana eshitgan bo'lsangiz, hozir o'yinda Sanjar ukamiz Xoliqovga yutqizdim. Ular hayotda hech qaysi birimiz yutqizmaylik. Yangi yil hammalarga baraka olib kelsin. Baxtli bo'linglar. Har doim o'ynab kulib, kuningizni yaxshilik bilan, xursandchilik bilan o'tkazinglar. Hammalarga omad tilayman, sizni yaxshi ko'ramiz. Rahmat. Rahmat. Bugungi mehmonlarimiz Sanjar Xoliqov va Abduvalla Rajabovlar edi. Ularni har birlariga omad tilaymiz. Bu musiqiy kolizey keyingi seshanbada kimlar mehmonimiz bo'ladi? Kimlar gladiatorlarimizga aylanadi va kim g'olib chiqadi? Buni ro'parasi 7 kundan so'ng bilib olamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Jamshid Hojiniyozov va Royalda Rahmatjon edilar. Sog' bo'lasizlar. Rahmat.